Emizikli va homilador ayollar kosmetikasi qanday bo'lishi kerak? Ba'zi homilador va emizikli ayollar tirnog'ini o'stirib, katta odam dosh berishi qiyin bo'lgan o'tkir hidli atir upalar surib oladi. Buning ona sutiga, u orqali bolaga hech qanday ta'siri yo'qmi? Gulnora Xodiyeva, oliy toifali pediatr. Bu ilmiy jihatdan isbotlanmagan, ammo unutmaslik kerakki, har narsaning me'yori va vaqti bor. Chaqaloq ona hidini taniydi. Ortiqcha sepilgan atir bolani bezovta qilishi mumkin. To'liq tabiiy mahsulotlardan tayyorlanmagan upa elik esa allergiyaga moyil homilaning ta'sirchanligini oshiradi. Soch bo'yog'iga kelsak, u ona terisi uchun birinchi o'rinda xavf tug'diradi. Suniy bo'yoqlar soch ildiziga to'planib borib, hatto saraton kasalligini paydo qilishi ham mumkin. Chunki bosh qancha yuvilgan taqdirda ham rang to'liq ketmaydi. Uning bir qismi bosh terisiga suriladi. Tirnoq o'stirish haqida gapirmasa ham bo'ladi. Uzun tirnoq bolalar parvarishidagi ayol uchun umuman mos kelmaydi. Farzandingizning kiyimlarini almashtirish, uqalash yoki cho'miltirish vaqtida terisiga zarar yetkazib qo'yishingiz hech gap emas. Homilador va emizikli ayoldagi har qanday o'zgarish bolaga ham ta'sir qiladi albatta. Shuni hisobga olib, onalarga pardoz vositalaridan butunlay voz kechmagan holda ularni biroz qisqartirishini, imkon qadar tabiiy mahsulotlardan foydalanishni maslahat beraman.